Assalomu alaykum hammaga qadrli kanalimizni kuzatuvchilari. Xudo xolasa mana keyingi zakazlarimizni olib kelib o'rnatdik. Bularimizni o'zimiz Andijon viloyati Buloqboshi tumanini Qumguzar mahallasiga olib keldik. 2 dona eshik, 3 dona rom olib keldik. Ko'rishinglar mumkin mana. Razmerlari 2.30 ga 1.20, romlarimiz standart 1.30 ga 1.60. Zamoylar ham xudo xolasa To'g'ri brendidan chiroyli zamoylardan qo'yib berganmiz, akamiz o'zi tanlagan benalarni chiroyli qilib to'ldirib qo'yib mana. Hop, ko'rishinglar mumkin. Oynalar germetiklangan, ular stiklamada xohlagan stillarda, xohlagan fasonlarda qilib beramiz. Xohlagan ranglarda tanlasanglar bo'ladi. Bularning narxlari 1 kvadrat metr 690 mingdan. Telefonlarimiz 99 433 14 23. Hozircha hozirgi kunda yangi fason bo'layotgan, yangi trend bo'layotgan fasonlar, ne klassika oq rangdagilar. Ularimizni Telegram kanalimizda bor, ko'rsanglar bo'ladi. Silkasini kommentariyaga yozib qo'yamiz. Bemalol kirib, ko'rib, o'zingizlarga yoqqanini telefon qilib aytsanglar, chiroyli narxlarda qilib hisoblab beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar, videoga like bosib qo'yasizlar. Musofir yurtdagi do'stlarimizga yetib borish uchun. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.